Assalomu alaykum. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Ayollar daftariga respublikadagi barcha xotin-qizlar ro'yxatga olinadi. Axborot ommaviy kommunikatsiyalar agentligida mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi axborot xizmati rahbari Saodat Boymirzayeva ishtirokida brifing bo'lib o'tdi. Ta'kidlanishicha, hozirgi kunda ayollar daftari bilan ishlash tizimining 3-chi bosqichi boshlandi. Ayni vaqtda respublikamizdagi barcha mahallalarda yashovchi 30 yoshdan oshgan xotin-qizlarni xonadonma-xonadan yurish orqali qayta ro'yxatdan o'tkazilish ishlari boshlangan. Ayollar daftarining 3-chi bosqichida ayollarning muammolarini qaytadan o'rganiladi. Bunda hech bir ijtimoiy himoyaga muhtoj xotin-qiz chetda qolib ketmasligiga alohida e'tibor beriladi. Ayollar daftarining 3-chi bosqich ishlari joriy yilning 10-fevralida yakunlanadi. Xabar yoqqan bo'lsa boshqalarga ham ulashing. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, azizlar.